Xo'jayinimni yo'taliga 11 oy bo'ldi. Qilmaganim qolmadi. Zirani damlab berdim. 25 kunga to'xtadi. Yana boshladi. Burnini suyagini operatsiya qildirganimizda o'sha больницада paydo bo'ldi. Quruq yo'tal. Nima qilsak bo'ladi? Bunday yo'tallar odatda burun tufayli bo'ladi, ya'ni postnazal drip sindromi, burunni orqa tomonga oqishi. Shunaqa uzoq cho'ziladi va ko'pincha qilinadigan davodan naf bo'lmaydi. Nima qilish kerak? Albatta, dengiz suvi preparatlari bilan burunni 3-4 mahal yuvish kerak. Burunni ochadigan preparatlardan foydalanish kerak. 5-6 kungacha bo'lgan muddatga mometazon, beklometazon, flutikazon tarkibli burunga ishlatiladigan ingalyatsion glukokortikosteroid spreylardan foydalanish kerak. Ich qotishiga yo'l qo'ymang. Ich qotish ham bunday yo'tallarni kuchaytiradi. Shirinliklar tarkibida shakari yoki sun'iy mahsuloti bor ovqat mahsulotlaridan qat'iy cheklang. Xonaning namligini 50% atrofida bo'lishiga e'tibor qarating. Mikoplazma, pnevmoniya kabi infeksiyalarga tekshirish kerak. Xuddi shunday infeksiyalarda ham uzoq vaqtga cho'ziladigan, dorilar ta'sir qilmaydigan yo'tallar paydo bo'ladi. Endi avvalo shuni aytishim mumkinki, ko'rmasdan turib xulosa qilish qiyin.